O'zbekiston Respublikasi Huquqni muhofaza qilish akademiyasida ochiq eshiklar kuni bo'lib o'tdi. Unda Toshkent shahri maktablari va yuridik texnikumi bitiruvchilari hamda ommaviy axborot vositalari vakillari ishtirok etishdi. Muloqotlar mobaynida akademiya bakalavriatiga qabul va o'quv jarayonlari xususida ma'lumot berildi. Mavzuni muxbirimiz davom ettiradi. Sherlock Holmes, Poirot. Bu kabi didaktik kinolardagi bosh qahramonlarning jinoyatlarini fosh qilishini ko'rib, ko'p bora lol qolganmiz. Ayni shunday filmlar ortidan ko'pchilikda ushbu kasbga bo'lgan qiziqish paydo bo'lgani ham haqiqat. Aslini olganda tergovchi bo'lish biz o'ylaganchalik oson emas. Qurol bilan ishlashni bilish kerak, jismoniy tayyor bo'lish kerak, har tomonlama rivojlangan bo'lish kerak. Ularda oldida qo'yilgan vazifalarda u balki jangovar vazifa bo'lishi mumkin. Qanday vazifa bo'lishidan qat'iy nazar, bular bemalol oqilona operativ tarzda Bu kabi tergovchilik kasbiga oid bo'lgan ma'lumotlar Huquqni muhofaza qilish akademiyasida bo'lib o'tgan ochiq eshiklar kunida aytib o'tildi. Aslida har qanday jinoyatni fosh qilish mumkin. Buning uchun eng avvalo qoldirilgan barmoq izlari yordamga keladi. Ayni damda biz talabalar uchun yaratilgan maxsus dala o'quv maydonidamiz. Bu yerda talabalar dastlabki tergov natijalarini qanday qilishlari kerakligini o'rganishadi. Hodisa sodir bo'lgan joyda ko'proq e'tibor barmoq izlarini aniqlashga qaratiladi. Shu oqlik barmoq izingizni yoki qo'lingizni bosib bersangiz, amaliyotda qanday aniqlanishini sizga ko'rsatib beramiz. Demak, daksiz kabi kukullarimiz yordamida ko'rinmas izlarni aniqlab, bu izlar kimga tegishli ekanligini kelgusida aytishimiz mumkin. Ekskursiya davomida mehmonlar kriminalistika xonasi hamda vaziyatli mashg'ulotlar o'tash uchun maxsus jihozlangan xonalarni ko'zdan kechirishdi. Bitiruvchi sinf o'quvchilari akademiya bakalavriatining tergov faoliyati hamda prokurorlik faoliyati o'quv dasturlari, bakalavriatga kirish va tahsil olish tartibiga oid savollarga atroflicha javob olishdi. O'robek Hamidullayev, Mirsayid Umarov, Hudud informatsion dastur uchun.